O'zim Qo'qondan, Qo'qon devondan. Voy, vodiy. Qurilishdamiz, chapinda yuramiz. Hozir katta крыша bo'ldi, kompyuter. Shu yerdan kelib turibdi. Spark avtomobili nasib qildi sizga, akajonim. Muborak bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling. Omadlaringiz bersin sizlarga. Mana ishondim, mana Xudoga shukur. Mana biza. Rahmat sizlarga, sog' salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, Sherchesni muxlislari. Meni xo'jayinim Rossiyada ikkinchi tur Sherchesni o'yinida ikkita bilet olib, bitta biletlariga mana shu Spark mashinasi chiqqan. Biz Qo'qondan keldik, mashinani qabul qilib oldik. Mana shu Sherzod Chesni kollektiviga, barcha ishtirokchilariga, hammalariga rahmat. Bergan pullariga rozi bo'lishsin. Biz ham rozi bo'lganmiz, sog' salomat bo'linglar. Qo'qonliklarga shuni taklif qilamiz. O'ynasinlar, yutsinlar, haqiqat ekan. Biz oldik, sizlar ham o'ynanglar, yutinglar. Sherzod Chesni zo'r.